Hello YouTube ahli do'stlar, sizlar bilan men Veko. Bugungi videomizda o'sha hayotda, Minecraftda, o'yinda, butun dunyoda afsonaga aylangan Technoblade'ning tarixini yoritib beraman do'stlar. Technoblade haqiqiy afsona deb bilganlar like bosib qo'yinglar va kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Bizning maqsadimiz 10-maygacha 500 obunachi yig'ish. Bunga juda ham oz qoldi, shuning uchun bunga sizlarning yordaminglar juda ham menga kerak. Agar sizlar tayyor bo'lsanglar, men videoni boshladim. Bugungi videoda hech kim bilmagan naqd 30 ta fakt va hech kim bilmagan naqd 5 ta afsonani aytib o'taman. Birinchi bo'lib qaysi biridan boshlashimni, ya'ni afsona yoki fakt. Uni aniqlash uchun men o'zim bilan o'zim kurashga o'ynay olaman. Shuning uchun sizlarga sabr qilib turasizlar. Bolalar, men afsonalardan boshlayotganman, chunki fakt kurashga yutqizib qo'ydi. Ya'ni fakt qaychi qiluvdi, afsona quduq qoldi, shu bilan boq. Unda biz birinchi afsonamizga o'tamiz. Birinchi afsonamiz, ya'ni haqiqat deyilar ekan, bu afsona emas ekan. U Technoblade hech qachon yutqizmagan deb o'ynagan obunachilarimizni xafa qilib qo'yar ekan. Aslida Technoblade ba'zida yutqizgan, lekin bu juda kam bo'lgani tufayli u Technoblade yutqizganman deb hech kimga aytmagan. Uni yaqin do'stlarga aytgan. Bu afsona juda ham qiziq ekan. Unda men ikkinchi afsonamizga o'taman. U Dream'dan kuchli edi deb nomlanar ekan bu afsonamiz. Bu afsonamiz fanlar orasida, ya'ni muxlislar orasida abadiy bahs, ya'ni cheksiz bahs deb hisoblanar ekan, lekin Technoblade strategiya bo'yicha kuchliroq edi deyishmoqda. Technoblade men uchun ham kuchliroq edi. Afsus, u o'ldi-da. Joy jannatda bo'lsin. Xo'p, uchinchi afsonamiz. Technoblade o'limidan keyin Mojang Minecraftga maxfiy item qo'shgan. Ya'ni sharhlayman, Technoblade o'lganidan keyin Mojang, ya'ni Notch Minecraftga sirli narsa qo'shgan. U narsani men ham bilmayman nimaligini. Balki name tagdir, xudo biladi. Xo'p, 4-afsonamiz ya'ni Technoblade Mojangning sirli test jamoasida bo'lgan degan haqiqatlar bor ekan. Lekin Mojang buni hech qachon tan olmagan, xuddi Herobrine yoki Entity 303 mavjudligini tan olmagandek. Tan olmakda aybi bor-da, kiriksalar. Biz 5-afsonamizga o'tamiz. Agar yoqayotgan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki boshida aytganimdek, bizning maqsadimiz 10-maygacha 500 obunachi to'plash. Unda do'stlar, biz 5-afsonani boshlaydigan bo'lsak, Minecraftda o'sha Technoblade o'limidan oldin o'zining xotirasiga maxsus server yaratgan va serverning nomini nima deb ataganini aytsam, kulib o'lib qolmasanglar bo'ldi. Technoblade First Best Minecrafter deb nomlagan ekan. Ya'ni Technoblade eng birinchi Minecraftni yaxshi o'ynaydigan o'yinchi deb nomlagan. Bu ham zo'r, chunki Notch nima deydi? Technoblade meni eng yaxshi ko'rgan qahramonim edi. Joy jannatda bo'lsin, bechora Dream bilan jang qilmasdan o'lib qoldi. Xo'p do'stlar, biz faktlarga keldik va fakt videolarini, ya'ni faktlarni men boshladim. Birinchi fakt. Technoblade'ning eng sevimli mevasi olma edi. Bu menimcha zo'r fakt, chunki men buni bilmasdim. Ikkinchi fakt. Technoblade kompyuter o'yinlaridan tashqari kitob o'qishni yaxshi ko'rgan va kitob o'qigani tufayli u Vekodan ozgina aqlliroq bo'lgan. Ana bu ma'lumotni ChatGPT aytayotdi, shuning uchun ChatGPT ham meni taniydi. Xo'p, 3-faktga keladigan bo'lsak, Technoblade eng ko'p Minecraftni PvP, ya'ni Bedwars'ı 1.8.9 versiyasida o'ynagan. Ya'ni Minecraft'ı shu versiyasida. Technoblade dastlab
Hypixel serverida Bedwars emas, Blight Survival Games o'ynagan, ya'ni survival o'yinlar. 5. Technoblade'ning kanalidagi birinchi ilk videosi Praf I Don't Auto Kick deb atalgan. Ya'ni buni ma'nosini men bilmayman. Sizlar bilsanglar kommentariyaga yozib ketasizlar. Unda biz 6-faktga o'tamiz. Do'stlar, biz 6-faktga o'tadigan bo'lsak, 6-fakt Technoblade real hayotda ham Minecraft cho'chqasini yaxshi ko'rgan. Albatta yaxshi ko'rgan. 7-fakt Technoblade kichik yoshligida maktab musobaqalarida robotexnika bilan shug'ullangan. Bu juda ham zo'r degani. Hop, 8-fakt u o'zining PvP va Minecraft ko'nikmalarini ko'z bilan oldindan taxminlash orqali oshirgan. 9. Technoblade Dota 2 o'yinini ham Minecraft bilan bir xil yaxshi ko'rib o'ynagan. Yaxshi ko'rib o'ynash mumkin bu o'yinni men bilaman. Hop, 10-fakt Technoblade HyperX'da Leaderboardda birinchi o'rinda bo'lgan paytlari bo'lgan. Ya'ni bu serverni bilmas ekanman, sizlar bilsanglar menga e'tiborarsizlar do'stlar. Men uncha bilmayman-da chunki. Kommentariyada yozib ketinglar, men hammasini o'qiyman, kibr emasman. Do'stlar, biz bir pasda 11-faktga keldik. 11-fakt Technoblade o'zining skinini shaxsan o'zi yasagan, ya'ni har xil ilova yoki saytlardan skachat qilmagan. 12-fakt Technoblade saraton kasalligini og'ir hazil bilan qabul qilgan. Og'ir hazil juda ham yomon. Yana saraton kasalligi undan yomon. Hop, biz 13-faktga o'tdik. Technoblade har doim o'zini past tutgan, ya'ni kibrlanmagan. Yana men shunchaki Minecraft o'ynayman deb hech kimga anaqa qilib, ya'ni men zo'r PvP o'ynayman deb maqtanib yurmagan. Men oddiy Minecraftni yaxshi ko'rib o'ynaydigan o'yinchiman deb yurgan. Hop, 14-fakt Technoblade skeletlarni o'qdan qochish trendiga ishlatgan. Tushunmadim-da xolos. 15-fakt Technoblade biror janglardan oldin soatlab mashq qilib olgan. Bilmagan bilvosan, Technoblade'ni o'zim mashq qildirganman. Mana do'stlar, biz 16-faktga keldik. Hop, Technoblade'ning Technozapik deb chaqirgan do'stlari bo'lgan. Hop, 17-fakt u Technoblade Dream bilan birga bir jangdan oldin 100 martadan ortiq mashq qilgan va g'alaba qozongan. Конечно, g'alaba qozongan. Hop, 18-fakt Technoblade hech qachon hack, ya'ni cheaterlik ishlatmagan. Barcha harakatlari real bo'lgan. 19-chi onasi unga oxirgi videosini YouTube'ga joylashtirishga yordam bergan, ya'ni joylashtirib bergan. Hop, 20-fakt Technoblade hech qachon Minecraftda hardcore'da o'lmagan. Lekin u videolarini joylashtirmagan. O'ynab o'lmagan, lekin videolarini joylashtirmagan. Tushunday shunaqa ma'lumotlar. Biz keyingi faktlarga o'tamiz. Do'stlar, biz 21-faktga keldik. Technoblade bir safar 2ta joni qolganida 3-1 PvP'da g'alaba qozongan, ya'ni 3-1da ularni yorvorgan. Hop, 22-fakt u o'z nomini Technoblade nomini fantastik kitobdan ilhomlanib tanlagan. 23-fakt u ko'p yutganidan keyin doim kulib I am too good at the game deb derdi. Buni ma'nosini men bilmayman. 24-fakt Technoblade nervlanmaydi, ya'ni jahli chiqmaydigan PvP'er sifatida tanilgan. 25-chi u faqat 60-70 soniyasiga qo'l harakati bilan
katta yutuqqa erishgan. Bu juda katta natija. Biz keyingi faktlarga o'tamiz. Do'stlar, mana biz 26-faktga ham yetib keldik. 26-faktda o'qib beraman. Ya'ni aytib beraman. Technoblade Bat PvP o'rni anaqasi taktikasi o'rniga Sword combo, ya'ni qilich combo uslubini afzal ko'rgan. Sababi esa noma'lum. 27. Technoblade ko'p vaqtini PvP replaylarini tahlil qilishga sarflagan. 28. Technoblade Never Dies March pulli xayriyaga bergan. Ko'p pulini xayriyaga bergan. 29. U Twitch streamlarida o'zini tanilmasin deb ko'rinishini o'chirgan. Ya'ni o'zini tanishmasliklari uchun o'zini rasmini o'chirib tashlagan profilidan. 30. Uning oxirgi so'zi: agar men keyingi hayotimda ham yoki yana 1000 marta yashasam ham baribir sizlarni tanlagan bo'lardim degan. Bu gapini ma'nosini tushunmadim. Sizlar tushungan bo'lsanglar kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa yoki o'zingizlarga ma'lumot olgan bo'lsanglar, albatta kommentariyada yozib kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Men videoni tugatdim.